LS. LS ha? 2023. Пробег imiz qancha bo'ldi, aka? 27 ming. Краска top toza. Toza. 15,5. Benzin, ha? Ya, propanlari bor. Propan qo'ygansiz. LTZ emas ekanda. LS, LS bu. 2023, 23 ming yurgandingiz, a? 27. 27 ming yurgan, краска si toza. Propani Nechi pul bor. bo'lsa beramiz, propani bor. Oxiri. 15 300 ga beramiz. 15 300. 15 mingga berar ekansizda. Yo'q, 15 ga beramiz. Oxiri taqalib qolgan joy 15 300. Biz nechi pul sotdik LTZni? LTZ nima? 14,5. 36 ming yurgan LTZsi bor. Nechi pul olasiz? Hamma o'zini ishi bilan band bo'lib ketadi, bozorga tushib qolsa. Biz nechi pul sotdik o'shani ayting. Dilshod akam diler topish bilan band. 14,5 ming. Uni ham tirikchilikka olib ketishdi. Bunaqa 400 so'm, 500 so'm farq qilyapti biza bilan. 400 dollar, 500 dollar. Ketmaydi, o'ylayman o'tiribdi. Yo'q, a? Yo'q. O'zi mana уже oxiri kelib qoldik-da boshdan bozor. Bitta aylanib oxiri keldik. Kobaltlarni so'raylik, Voris aka. Hozir Cobalt trendda уже Ha. hammada 10 ta 10 tada Cobaltda bor boshdan. Mana 12 yangi.